Assalomu alaykum, efirda poytaxt informatsion dasturi. Xabar berib borayotganimizdek, bugun O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev hududlar iqtisodiyoti, aholi turmush sharoitlari bilan tanishish maqsadida Qashqadaryo viloyatiga tashrif buyurdi. Davlatimiz rahbarining mazkur tashrifi arafasida yangi Ko'kdala tumanida Chiroqchi klaster mas'uliyati cheklangan jamiyatining tikuvchilik korxonasi ishga tushirildi. Bu yerda 500 nafarga yaqin mahalliy xotin-qizlar va yoshlar ish bilan ta'minlangan. Prezidentimiz ish jarayonini ko'zdan kechirdi. Korxona yiliga 7 million dona tayyor kiyim ishlab chiqarish quvvatiga ega. Mahsulotlarning katta qismi Samo brendi ostida eksport qilinadi. Buning uchun taniqli xorijiy brendlar bilan hamkorlik qilish rejalashtirilgan. Ma'lumki, 7 tom shaharchasi Ko'kdala tumanining ma'muriy markazi etib belgilangan. Endi bu yerda davlat idoralari uchun binolar va xizmat ko'rsatish obyektlari barpo etish zarur. Prezidentimiz ushbu shaharchani batafsil rejalashtirish loyihasi taqdimoti bilan tanishdi. Shu yerda Ko'kdala tumani faollar bilan uchrashuv bo'lib o'tdi. Unda hududni ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish masalalari haqida so'z yuritildi. Istiqboldagi muhim vazifalarga e'tibor qaratildi. Davlatimiz rahbari respublikada birinchilardan bo'lib kitob va qamashida yopilgan mehribonlik uylarining tarbiyalanuvchilari oilaviy bolalar uylariga olinganini mamnuniyat bilan qayd etdi. Mana shunday bag'rikeng qashqadaryolik oilalar ota-ona mehridan ayrilgan bolalarni o'z qarmog'iga olganini prezidentimiz ma'naviy jasorat deb atab, ular minnatdorlik bildirdi. Shundan so'ng davlatimiz rahbari Koson tumanidagi Koson fermer xo'jaligi dalasida bo'lib, g'alla va g'o'za rivojini ko'zdan kechirdi. Ushbu fermer xo'jaligi asosan paxta va g'allachilikka ixtisoslashgan bo'lib, umumiy 84,6 gektarda dehqonchilik qiladi. Prezidentga joriy qilinayotgan yomg'irlatib, tomchilatib sug'orish texnologiyalari bo'yicha ma'lumot berildi. Tuman fermer va dehqonlar bilan muloqotda har bir qarich yerdan samarali foydalanish, oziq-ovqat ekinlarini ko'paytirish xususida so'z yuritildi. Tashrif davom etmoqda. Tafsilotlar bilan keyingi dasturlarimizda tanishtirib boramiz. Kelgusida O'zbekistondagi 67 vazirlik va idoralarda ISO 9001 standarti joriy etiladi. Bu haqda Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida o'tkazilgan brifingda texnik jihatdan tartibga solish agentligi axborot xizmati rahbari Abdurauf Rasulov ma'lum qildi. ISO 9001 tizimi dunyodagi eng mashhur sifat menejmenti tizimi standarti bo'lib, dunyo bo'ylab 180 ta mamlakatlardagi milliondan ortiq tashkilotlarni sertifikatlashtirgan. Hozirgi kunda Adliya vazirligi, Vazirlar Mahkamasi huzuridagi Davlat test markazi hamda gidrometeorologiya xizmati markazlari faoliyatiga ISO 9001 xalqaro standart talablariga muvofiq sifat menejmenti tizimlari joriy etilgan. Davlat dasturining 28-bandida respublikamizning eksport salohiyatini oshirish orqali 2026 yilda yurtimizda eksport hajmini 30 milliard AQSh dollariga yetkazish belgilangan. Respublikamizda ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarning xorijiy davlatlarda raqobatbardoshligi hamda eksport salohiyatini oshirish hamda ko'lamini kengaytirish yuzaga kelayotgan texnik to'siqlarni bartaraf etishda tadbirkorlik subyektlariga ishlab chiqarishda va xizmat ko'rsatishda xalqaro standartlarning o'rni beqiyos. Hozirgi kunda korxonalarning eksport mahsulotlar ishlab chiqarishlari uchun xalqaro standartlarni joriy etish va xalqaro sertifikatlar olishda doimiy ko'maklashib kelinmoqda. Bugungi kunda yirik eksportyor korxonalarga standartlashtirish, meteorologiya va sertifikatlashtirish masalalari yuzasidan tizimli ishlar yo'lga qo'yilgan. Ayni kunlarda kitob sevar millat shiori ostida 2-chi respublika kitobxonlik haftaligi davom etmoqda. Alisher Navoiy nomidagi O'zbekiston milliy kutubxonasi, poytaxtimizdagi Magic City bog'i hamda butun mamlakatimiz bo'ylab madaniy va ma'rifiy tadbirlar, kitob ko'rgazma yarmarkalari, taqdimotlar bo'lib o'tyapti. Kitobxonlik haftaligi doirasidagi tadbirlarni hamkasblarimiz ham kuzatib bormoqda. Kitobshunoslikda bibliosmiya degan maxsus atama bor. Ushbu atama kitoblardan taraluvchi o'ziga xos hidni nazarda tutadi. Mashhur amerikalik yozuvchi Ray Bradbury'ning fikrlariga ko'ra, elektron kitoblar haqiqiy kitob emas, chunki ularda aynan kitoblardagi o'ziga xos hid mavjud bo'lmaydi. Ma'lumotlarga ko'ra, kitobning yoshi, hajmi va qog'oziga qarab uning hidi turlicha bo'ladi. Alisher Navoiy nomidagi O'zbekiston milliy kutubxonasi fondida 7 milliondan ortiq kitoblar bor. Ushbu turli mavzu va yo'nalishlardagi kitoblar kutubxonaga o'zgacha tarovat berib turadi. Kitobxonlik haftaligida qatnashayotganlar kutubxonada shakllangan kitobxonlik muhitini ham kuzatish imkoniyatiga ega bo'lishmoqda. Haftalikning 4-chi kuni doirasidagi madaniy tadbirlar, kitob taqdimoti va adiblar ijodiga oid kechalar o'rin oldi. Rus va ingliz tillarida ta'lim beriladigan poytaxt
poytaxtimizdagi xususiy maktab o'quvchilari ingliz tilida sahnaviy chiqish taqdim qildi. Haftalik doirasida bo'lib o'tayotgan tadbirlarda faol ishtirok etyapmiz. Ezop masali asosida ingliz tilida sahna ko'rinishini ijro etib berishdi 5-sinf o'quvchilarimiz. O'quvchilarga bunday tadbirlar juda yaxshi ijobiy ta'sir qiladi. Sababi hozirgi kundagi shu internet gadjetlardan qanchalik foydalanishimizga qaramasdan, albatta bu o'qish, kitobni o'qish o'quvchilarga boshqacha zavq bag'ishlaydi. Bolalar ijrosidagi chiqishlarni Toshkent Temurbeklar maktabi o'quvchilari ham kuzatib borishdi. Biz Toshkent Temurbeklar maktabi harbiy akademik litseyini tashrif buyurdik. Bilamizki, Amir Temur bobomiz ham jismonan ham ilm yuzasidan ham kuchli bo'lganlar. Bizning litseyimizda ham kutubxona tashkil qilinishtirilgan. Kutubxonada darsdan so'ng kitoblar o'qiymiz. O'tkir Hoshimovning ikki eshik orasi kitobini o'qimoqdaman shu haftalikdan foydalanib. Hozirgi davrda hamma bolalar telefonda o'ynab o'tirishibdi. Bu juda zararli ko'zlar uchun. O'zim ham kam telefon o'ynashda harakat qilyapman. Kitob bilim beradi. Ko'p so'zlar bilib olasiz kitobdan. Dnevnik slobaka olaman, keyin Max Tilt degan kitob bor. O'shani tavsiya qilaman. O'tkazilayotgan bunday tadbirlar yoshlarni kitobxonlikka targ'ib qilish bilan birga ularning intellektual salohiyati, ma'naviy darajasini ham ko'rsatib beradi. Mamlakatimiz bosh kutubxonasidagi tantanavor ruh, kitoblarga yaqinlik hissi tushdan so'ng poytaxt markazidagi Magic City istirohat bog'iga ko'chdi. Kitob taqdimotlari, savdo yarmarkalari bilan bir qatorda yoshlar bandligini ta'minlash maqsadida jurnalistika, filologiya, tarjimonlik yo'nalishida tahsil olayotgan talabalar uchun mehnat yarmarkasi ham bo'lib o'tdi. 18 apreldan 23 aprelga qadar 5 kun davom etadigan ushbu yarmarkada, ushbu ijtimoiy loyihada bugungi kunda 30'dan ortiq nashriyotlar o'zlarining bo'sh ish o'rinlari bilan ishtirok etyapti. Ayni paytda mana universitetlardan tashrif buyurgan talabalar yetuk noshirlar bilan mamlakatimizdagi katta bir kitob dargohlari bilan o'zaro fikr almashmoqdalar. Ya'ni kim hozirda o'sha nashriyotlarda mavjud bo'lgan 100 ga yaqin bo'sh ish o'rinlari, muharrirlik o'rni, musahhihlik o'rinlari, ayniqsa bugun noshirchilik sohasida juda katta talab paydo bo'lgan dizaynerlik ishlari bo'yicha, mutaxassisliklari bo'yicha talabalar, noshirlar bilan suhbat o'tkazyapti. Yoshlar bandligini ta'minlashga qaratilgan mehnat yarmarkasi noshirlik sohasida ustoz-shogird an'anasini rivojlantirishga hamda talabalarning nazariy bilimlarini amaliyot bilan mustahkamlashga zamin yaratadi. Toshkent davlat texnika universiteti talabalari bilan mehnat yarmarkasiga keldik. Yo'nalishimiz texnologik jarayonlar va ishlab chiqarishni avtomatlashtirish va boshqarish yo'nalishi bo'lganligi uchun kitob yarmarkasida kitobxonlik haftaligida Tafakkur qanoti nashriyotiga rezyume topshirgan kelgandik. Ish o'rinlari bilan tanishdik. Tafakkur qanoti nashriyotiga rezyume topshirdik. Xudo xohlasa talabalarga berilayotgan sharoitdan foydalanib yarim stavkali ishga joylashishga harakat qildik. Xudo xohlasa natijasi yaxshi bo'ladi, ishga joylashamiz. Istirohat bog'ining soya salqin yo'laklari, ayniqsa Ramziy Registon maydoni hafta mobaynida kitob ixlosmandlari bilan yanada gavjum fayzbob bo'ldi. Dasturimiz davom etadi. Umumta'lim muassasalarida joriy yilgi o'quv mashg'ulotlari 25 may kuni tugaydi va 9-11 sinf o'quvchilarining yakuniy nazorat imtihonlari 26 maydan 15 iyunga qadar o'tkaziladi. O'quv yili yakunida 5, 6, 7, 8 hamda 10 sinflarning bosqichli imtihonlari o'tkazilmaydi. Bu haqda Xalq ta'limi vazirligi axborot xizmati rahbari Laylo Rustamova ma'lum qildi. 2021-2022 o'quv yilida umumta'lim maktablarining 9-sinf bitiruvchilari ona tili va adabiyot, o'zbek tili yoki rus tili, matematika, tarix, jismoniy tarbiya va qo'shimcha ravishda o'quvchilarning tanlovi asosida belgilangan fan bo'yicha 11-sinf bitiruvchilari esa ona tili va adabiyot, matematika, chet tili, tarix va qo'shimcha ravishda o'quvchilarning tanlovi asosida belgilangan fan bo'yicha yakuniy nazorat imtihonlarini topshiradilar. Bunda tanlov har bir o'quvchining ixtiyoriga ko'ra 9-11 sinfda o'qitilgan fanlar doirasida tanlanadi va yakuniy davlat imtihoni o'tkazilishdan 1 oy oldin o'quvchining arizasiga binoan amalga oshiriladi. Variativ o'quv rejalari joriy etilgan sinflarda ta'lim oladigan o'quvchilar variativ fanlardan birini yakuniy davlat imtihoni o'tkazilishdan 1 oy oldin tanlashlari lozim bo'ladi.
O'quvchilar tomonidan tanlangan fanlar bo'yicha ta'lim tilini inobatga olgan holda 9-chi va 11-chi sinf kesimida guruhlar shakllantirilishi hamda tanlangan o'quv fanidan yakuniy nazorat imtihonini o'tkazish haqida umumiy o'rta ta'lim muassasasining pedagogika kengashi qarori qabul qilinadi. Bayram munosabati bilan qo'shimcha dam olish kunlarini inobatga olgan holda umumiy o'rta ta'lim muassasalarining 9-chi sinf o'quvchilari uchun jismoniy tarbiya fanidan yakuniy nazorat imtihonlari joriy yilning 2-7 may sanalaridan 11-14 may sanalariga ko'chiriladi. Vazirlikning axborot xizmati rahbari ma'lumotiga ko'ra, Davlat test markazi tomonidan beriladigan umumta'lim fanini bilish darajasi to'g'risida davlat sertifikatiga ega hamda chet tili fani bo'yicha B1 va undan yuqori darajadagi milliy yoki unga tenglashtirilgan sertifikatga ega bo'lgan o'quvchilar tegishli fandan hamda chet tili fanidan maktab pedagogika kengashining qarori asosida yakuniy nazorat imtihonlaridan ozod etiladi. Bunda yakuniy nazorat imtihonlariga o'quvchilarni kiritish yuzasidan maktab ped kengashi o'tkaziladigan kundan kamida 10 kun oldin tegishli sinf rahbari ishchi guruhga umumta'lim fanini bilish darajasi to'g'risida davlat namunasidagi chet tili fani bo'yicha B1 yoki undan yuqori darajadagi milliy yoki unga tenglashtirilgan xalqaro tan olingan sertifikatga ega o'quvchilar ro'yxatini va sertifikatlar nusxalarini taqdim etishi lozim bo'ladi. Shu o'rinda joriy o'quv yilida 5-chi, 6-chi, 7-chi, 8-chi hamda 10-chi sinflarning bosqichli imtihonlari o'tkazilmasligini ma'lum qilamiz. Ixtisoslashtirilgan davlat umumta'lim muassasalari va maktab internatlarda esa bosqichli imtihon ularning ichki nizomlariga muvofiq ixtisoslashuv fanlari doirasida amalga oshiriladi. So'nggi yillarda mamlakatimizda inson qadri uchun tamoyili asosida nogironligi bo'lgan shaxslarni qo'llab-quvvatlash, tizimni yanada takomillashtirish, ularning jamiyatdagi o'rnini mustahkamlash yuzasidan zarur chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Mazkur xayrli ishlarning kichik bir namunasi sifatida Yashnobod tumanidagi 103 sonli imkoniyati cheklangan bolalar uchun ixtisoslashtirilgan maktab-internatida mehnat yarmarkasi bo'lib o'tdi. Muhammad Yoqub 13 yoshda. U mohir qo'llardan mehrli qo'llarga deb nomlangan mehnat yarmarkasida ko'pchilikning e'tiborini tortgan mana bu oltin to'pni yasashda ishtirok etgan yosh duradgorlardan biri. Buni taxta yozganida yasaganmiz. Ish qo'lga ham qilganmiz. 10 kishi 11 kishi yasaganmiz. Bunga 1 oy ketgan. Bunga elim taxta kraska kerak bo'lgan. Elimlab kraskani berdilar ustozimiz. Keyin oxirgacha o'zimiz yetkazib qo'ydik. Jismoniy yutib chiqishimiz uchun bu qoptokni yasadik. Qoptokimizni kubik top deb nomladik. Ijtimoiy tarmoqlar orqali ko'rib, ustoz yog'ochdan kubtok yasalgan ekan, o'shani biz yasalamizmi degan savolni menga berganda, o'sha kubtokni ko'rib, haqiqatdan ham yasash murakkabligini bildim, lekin baribir shu bolalarga motivatsiya berib, shuni yasashni imkoni borligini ko'rsatib berish uchun kuch ko'ptokni yasashni boshladik. To'g'risini aytsam, ish jarayoni yarmiga yetganda ham ustoz qiyin ekan, keling boshqa narsa yasaylik, shuni yasamaylik degani ham bo'ldi, lekin baribir fikrimizdan qaytmadik. Mana ahamiyat bersangiz, bo'laklar alohida 5 burchak va 6 burchakdan iborat bo'lgan yog'ochlardan yasalgan. Dastlab shu ish jarayonida yog'ochlar 6 burchakli qilib, keyin 5 burchakli qilib qirqib olindi. Keyin aylana shaklda yelim yordamida yopishtirib chiqildi. Jarayon yakunlangandan keyin buni tokerni stanokka qo'yib dumaloq shaklga keltirildi. Har o'quv yilining aprel oyida muntazam ravishda o'tkazib kelinadigan yarmarka doirasida o'quvchilar o'z qo'llari bilan yasagan buyumlarni sotish imkoniyatiga ega bo'ladilar. Bu esa ularning qilgan ishlari, mehnatlari samarasini baholash bilan birga o'zlariga bo'lgan ishonchini ham oshiradi. Zakovkalar, rezinkalar, abadatlar, har xil narsalar, esimiz. Bitta darsni tugatib olaman shu narsalar o'zim sotib, toplagan pullari, materiallar. Shu yarmarkadan ilhomlanadi o'quvchilarimiz, o'ziga bo'lgan bahosi oshadi. Chunki o'z qo'llari bilan yasashgan mehnat mahsulini sotilishi ular uchun katta yutuq. Keyingi safar bundan-da yaxshiroq ishlashga harakat qiladi. Bitta bola 2-3 to'garaklarga qatnashishi mumkin. Buni psixolog sifatida bu jarayonni o'zim amalga oshiraman, suhbatlar oboramiz, o'qituvchilar bilan ham gaplashamiz, tarbiyachilar bilan ham va hamkorlikda o'quvchini yo'naltirib boramiz. Bizda so'rovnoma testida unchalik natija bermaydi. Biz natijaga bir kunda erishmasligimiz mumkin, bir oyda erishmasligimiz mumkin. Ammo vaqt o'tib, 2-3 oyda albatta natijaga erishamiz.
Aynı kunda muassasada 308 nafar o'quvchi ta'lim olmoqda. Ulardan 112 nafari mehribonlik uyi tarbiyalanuvchilari. Rivojlanishda biroz nuqsoni bo'lgan o'quvchilarni maktabdagi tikuvchilik, duradgorlik, tasviriy san'at, pazandachilik kabi to'garaklar orqali katta hayotga tayyorlab boriladi. Biz 50% yordam beramiz. Chunki bolalarimiz bizlar 100% bu ishni qila olmaydi. Hamkorlarimiz tashlab ketgan ish qurollari bor. Ularga texnik xavfsizligini o'rgatib, keyin mayda ishdan boshlanadi. Ya'ni qo'lda aralaydi, atyorkada hammasi. Keyin murakkabroq boradi. Murakkab bu elektr asboblariga. Elektr asboblari bizda juda katta asboblarimiz bor. O'shani biz yonida turib, uni o'rgatamiz. Kelajakda mebel sexidami, yodiradgorlikdami yo bir tunkachilikdami yaxshi kasb tanlashga yordam bo'ladi ularga. Mehnat yarmarkasi maktab o'quvchilari tomonidan tayyorlangan chiqishlar va san'atkorlar ishtirokidagi konsert dasturi bilan davom etdi. Gulijon Oraliyeva, Bobur Dadaboyev, Sherzod Xo'ja Baxtiyorov, Poytaxt informatsion dasturi uchun. Toshkent shahri tumanlarida porloq kelajakka qadam mening mahallam bilan shiori ostida harbiy vatanparvarlik, madaniy, ma'rifiy va sport tadbirlari davom etmoqda. Shunday tadbirlardan biri Yashnobod tumanidagi aviasozlar mahallasida ham bo'lib o'tdi. Mahalladagi istiqomat qiluvchi aholini, xususan yoshlarni yod va buzg'unchi qoyalardan himoyalash, ongi shuuriga, vatanga muhabbat, mustaqillik g'oyalariga sadoqat, milliy qadriyatlarimizga ehtirom va kitobxonlik tuyg'ularini chuqur singdirish maqsadida tashkil etilgan tadbirda Yoshlar ishlar agentligi, Milliy gvardiya xodimlari, O'zbekiston davlat filarmoniyasining Navro'z ashila va raqs ansambli jamoasi ham qatnashdi. Tadbir mahalla ahliga, yoshlarga manzur bo'ldi. Bugungi tadbirimizning asosiy maqsadi yoshlarni vaqtini unumli o'tkazish va yoshlarni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalash maqsadida sport to'garaklari va madaniy hordiq olish uchun konsertda bo'lmoqda. Bugungi tadbirimizda yoshlar madaniy hordiq olmoqda. Bu tadbirda men stol tennis va shaxmat o'ynab tengdoshlarim bilan mazza qildim. Mana hozirgi kunda mana mahallamizda yoshlarning hammasi o'tgan yilga nisbatan bu yil juda katta o'zgarishlar natijasida mana deyarli mahallamiz yoshlarining bo'sh vaqti qolmayapti. Bizda hozir deyarli bir muammolar yo'q. O'sib kelayotgan yosh avlodni tarbiyalash, ularning nafaqat ilm olishini, balki bo'sh vaqtlardan unumli foydalanishni ta'minlash maqsadida o'tkazilgan tadbir doirasida kitobxonlik ko'rgazmasi ham tashkil etildi. Tadbir davomida kamondan o'q otish, stol tennis, shaxmat, shashka va sportning boshqa turlari bo'yicha musobaqalar ham tashkil qilindi. Kamonbozlik degan narsa bu biz uchun yengillik. Lekin kamonbozlarni o'zi kelib bizga instruktaj o'tib, har kuni masalan tumanimizda har xil mahallalarda o'tkazilayotgan ekan, mana yoshlarimiz qidirib yuradigan bo'lgan. Bugun qaysi mahallada tadbir ekan, o'sha yerga borib, kamon ana qilib kelamiz yoki borib tennis o'ynaymiz yoki shunga o'xshagan har xil madaniy tadbirlarda qatnashamiz. Bu juda ham katta biz uchun, mahallamiz uchun, yoshlarimiz uchun berilayotgan juda katta bir yengillik imkoniyatdir bilaman. Bu kabi tadbirlarning o'tkazilishi ertamiz kelajagi bo'lgan yoshlarni har tomonlama zukka va bilimli bo'lib tarbiyalanishda, ulardagi vatanga, yurtga bo'lgan muhabbat tuyg'usini shakllantirishda asosiy omil bo'lib xizmat qiladi. Navbatda sportga oid xabarlar. Mo'g'ulistonda sport kurashlari bo'yicha o'tkazilayotgan Osiyo chempionatida qizlarimiz ham dastlabki medalini qo'lga kiritishdi. 50 kg vazn toifasida bahs olib borgan Jasmin Imayeva bronza medaliga sazovor bo'ldi. Kurashchimiz o'tgan yili Qozog'istonda bo'lib o'tgan qit'a birinchiligida qatnashib, kumush medal egasiga aylangan edi. Toshkentda esa regbi bo'yicha O'zbekiston chempionati yakunlandi. G'olib va sovrindor jamoalar bir necha bosqichda tashkil etilgan bahslar yakuniga ko'ra aniqlandi. Regbi 15 bo'yicha o'tgan mamlakat chempionatining ayniqsa yarim final uchrashuvlari murosasiz kechdi. Chunki bu bosqichga eng kuchli va shijoatli qolaversa tezkor hamda jasoratli jamoalar yetib kelishdi. O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi stadionida o'tkazilgan musobaqaning tantanali tadbirida so'z olganlar mazkur sport turi harbiylar o'rtasida ancha ommalashayotganini alohida ta'kidlab o'tishdi. Darhaqiqat so'nggi yillarda nafaqat Toshkent shahrida balki viloyatlarda ham regbi sport turini rivojlantirish, uning moddiy texnik bazasini mustahkamlash, murabbiylar va hakamlar tarkibini malakasini oshirish, iqtidorli sport ularni saralab olish uchun seleksiya jarayonini yanada kuchaytirish ishlari amalga oshirilmoqda. Natijada professional sport turini rivojlantirish bo'yicha ko'zlangan natijalarga erishilmoqda. Ta'kidlash joiz, oldinda joriy yil Xitoyning Xanzhou shahrida bo'lib o'tadigan 19-chi yozgi Osiyo o'yinlari turibdi. Unga sportchilarimizni puxta tayyorlash terma jamoamiz murabbiylarining oldidagi katta vazifa. Mamlakat chempionati g'olibligi uchun Mudofaa vazirligi hamda Milliy gvardiya jamoalari kurash olib borishdi. Murosa
asossiz va qiziqarli vaziyatlarga boy o'tgan qarama-qarshilik 36-19 hisobi bilan Mudofaa vazirligi jamoasiga g'alaba keltirdi. Bronza medal uchun kechgan bahsda esa Mudofaa vazirligi jamoasining ikkinchi tarkibi Ichki ishlar vazirligi sportchilarga qarshi maydonga tushib, ularni mag'lubiyatga uchratdi. Chempionat yakunida g'olib va sovrindorlarga esdalik sovg'alari topshirildi. Siz poytaxt informatsion dasturini tomosha qildingiz. Dasturlarimizni ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. Yaxshi xabarlar doimo hamrohingiz bo'lsin. Yana ko'rishguncha.